ham prezidentimiz xalqqa murojaat qilar ekan, eng asosiysi xalqni birdamlikka chaqirdi. Chunki bu hammamiz uchun kelgan sinov. Bu sinovni ham biz albatta yengib chiqamiz. Lekin bu o'rinda o'sha mahallalarning birdamligi, har bir fuqaro o'zini mana shu sinovga daxldorligini his qila bilishi va o'sha vahimaga, sarosimaga berilmasdan o'zini og'ir bosiq tutib o'zining salomatligi, atrofdagilarning, oila a'zolarining salomatligi uchun mas'ulligini his qilgan holda tibbiy xodimlar tomonidan berilgan tavsiyalarga so'zsiz rioya etilishi zarurligi ta'kidlandi. Mamlakatimizda bu kasallik to'liq nazoratga olindi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, keyin hisobga olingan bemorlarimiz o'sha birinchi kelgan, xorijdan kelgan fuqarolarimizni bilan birga muloqotda bo'lgan, hozirda nazoratda turgan aholi o'rtasidan kelib chiqmoqdaki, vrach sifatida aytaman, bu yaxshi ko'rsatkich. Chunki kasallik ko'chaga chiqib ketgani yo'q, u nazoratda. Albatta, aholimizga tavsiyalar berilayapti. Bu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berilgan tavsiyalar asosida Sog'liqni saqlash vazirligimiz barcha tibbiy muassasalarda aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Ya'ni bu birinchisi o'sha shaxsiy gigiyena qoidalariga to'liq rioya etish. Ko'cha-ko'yda yurganda imkon darajasida o'zini tiya bilish. Ko'chadan kelganda yo boshqa bo'lganda albatta qo'lni tozalab tez-tez yuvish, yoki bo'lmasam o'sha ovqatlanish tartibiga rioya qilish, ovqatlarni to'g'ri tayyorlash, muloqotlarni imkon darajasida muloqotlarni cheklash va o'ta zarur holatlar bo'lmasa xorijga chiqishni to'xtatish. Chunki biz kasallik tarqalish yo'lini kesishimiz shart. Buni qilmasak biz kasallikni to'xtata olmaymiz. Xitoy ham o'sha qat'iy choralar ko'rganligi uchun kasallikni yengdi. Biz ham bolalarimizni, keksalarimizni albatta o'sha jamoat ko'p yig'iladigan joylardan asrashimiz kerak. Chunki virus insondan insonga o'tayapti, muloqot natijasida o'tayapti. Biz mana shu muloqotni cheklasak, kasallik yuqishidan ularni asrab qolgan bo'lamiz.